Salom o'rtoqlar, bugungi kunim erta tongda nonushtadan so'ng non xamiri qorish bilan boshlandi. Tashqi ko'rinishimga qarab, bu ayol o'ziga qaramaydi deb o'ylashingiz mumkin. Lekin biling, men oliy ma'lumotli, ziyoli va ijodkor ayolman. Bitta farzandim bor. Hozir maktabda o'qiydi. Ishonavering, insonni tashqi ko'rinishiga qarab baholamang. Men Erkin Komilovdan tortib Tog' Shavkat Jayrongacha ustoz ko'rgan ijodkorman. Hozir moddiy ahvolim og'ir, yo'qchilik bosyapti, yashirmayman, lekin men kurashda to'xtamayman. Allohdan so'rab har kuni harakatdaman. She'rlar yozaman, YouTube, Facebook sahifalarim bor, Instagramda 123 mingga yaqin obunachisi bor blogerman. Xullas, men har tomonlama universal ayolman. Bu bosh nimalarni ko'rmadi deysiz? Men padarka qiz emasman. Ha, kerak bo'lsa-chi, sultonxonimman deb osmonga qaragan, yugurganlarni yiqiladigan joyini topishda yordam berib qo'ygan, hayot pishitgan ayolman. Shu men, oddiy lekin sinmagan. Tashqi ko'rinishim aldaydi. Ichimda bilim, tajriba va sabr bor. Yo'qchilik bo'lsa ham taslim bo'lish yo'q. Shu men o'sha siz sevgan go'zal Azam qizi. Siz bilan hamisha birgaman. Menga obuna bo'lishni unutmang.